Vaaleyküm selam ve rahmetullah. Bir ayol aytadi, tushida zulmat qoplabdi. Keyin oq kiyimli chiroyli kishilarnigina devordan yorug'likka chiqarilyapti ekan. Keyin hamma o'ziga yoqqan eng qimmatbaho narsasini olish kerak ekan. Xullas, keyin u kishining ko'zlariga shu faqat bolalarini kiyimlarini olish xayollariga kelibdi va uni ham tashlab tashqariga chiqib hech narsa ololmadim deganlarida kimdir uyga qaytarib olib kirib, nima olishingni ko'rsataman deb keyin uyg'onganlar. Holatlarini aytishlaricha erlaridan keyin farzandlarini sabr qilib tarbiyalab kelyapti ekanlar. Eriga nima bo'lganini bilmadim endi, ajrashganmi yoki vafot etganmi. Almuhim, tushda ko'rilayotgan holat bu qiyomatdagi holat. Qiyomatda inson amali bilangina nuri bo'ladi. Alloh oyatda aytgandek, nuruhum yas'a bayna aydihim, oldilarida mo'minlarda nuri yuradi degan. Oq kiyim ham o'sha diniga dalolat qiladi. Oq kiyimli odamlar chiqib ketyapti deyilgani. Inson amali bilangina qiyomat zulmatida, sirot ustidagi qorong'ulikda yo'l yorishadi. Endi kim o'ziga eng kerakli narsasini olsin deyilgani, shu eng afzal amalini o'sha yerda vosita qilsin degani bu. Ya'ni bu ayol hech narsa ololmayapman deb, keyin faqat shu farzandlarini kiyimini olayotganligi, inshaalloh o'sha farzandlari sababidan, shu farzandlarining shafoatidan, ularga tarbiya berganidan qiyomatda shuni ajridan foydalanadi degani. Ammo lekin boshqa hech narsa ololmayotgani bunchalik yaxshilik emas. Bu o'sha farzandlaridan boshqa amallarida nuqson borligiga dalil. Shuning uchun farzandlarni kiyimidan boshqa narsa ololmayotganligini ko'ryapti. Bu degani faqat shu farzandlari bilan ovora bo'lgan deganida, boshqa o'zini amallariga ko'p nuqson kirgan, e'tiborsizlik bor yoki chalalik bor degani. Shuning uchun o'sha ahvolda, ya'ni hech qanaqa farzandini kiyimidan boshqa kiyim ololmayotgan holatda o'zini ko'ryapti. Allohu alam.